suiqasd qilishmoqchi. Karvon bu siraga yetib borgach, Abu Toliq ortiq yurishga istagi yo'qligini bildirdi. Rohib Buxayraning so'zlariga beparvo qarab bo'lmasdi. Yuragini bir qo'rquv egallab, vujud-vujudigacha singib ketgan bezovtalikdan qutulish mushkul bo'lib qoldi. Ora sira ko'z oldida Rohib Buxayraning simosi gavdalanar, oldiga kelib Muhammadning qo'lidan tutar va olamlarning xo'jayini mana deyayotgandek bo'lar edi. Abu Tolib jonidan ortiq ko'rgan jiyanini rostdan ham ana shunday martabaga sazovor bo'lishini juda-juda xohlardi. Abu Tolibning bu suradan uyga qaytish haqidagi buyrug'iga karvon ahli sira ham afsuslanmasdan rozi bo'ldi. Chunki ular qo'llariga kutilganidan ham ko'proq daromadni qo'lga kiritgan edilar. Buning ustiga yana davom etadigan yo'l azobidan qutulishgan, maqsadlariga ortig'i bilan yetishgan edilar. Bu orada uch begona kishi bu siraga kelgan karvonga, yana ham to'g'rirog'i undagi ko'rkam bir bolaga qiziqib qolgan edi. Bu uch maslakdosh o'zaro qisqa ammo uzil-kesil qarorga kelinadigan bir majlis o'tkazdi. Nima deysan ey Zubayr? Menimcha bu o'sha bola, ammo ishonchim qat'iy emas. Sening fikringcha? Men ham sening fikringga qo'shilaman. Mabodo shunday bo'lsa, endi yahudiylarning saltanati bitti deyaver. Tamom amaliy yo'l tutishni afzal ko'rardi. Eng yaxshisi bu bolani bir xilvatroq joyga olib borib, undan kerakli narsalarni so'rab bilish, uzil kesil ishonch hosil qilingan taqdirda darhol saranjonlab qo'ya qolish kerak. To'g'ri gapni aytding ey tamom. Sekin bolaga yaqinlashdilar. Ammo uning yonida uzun bo'yli, basavlat, yelkador bir kishi turar, ora sira karvonga farmon berar edi. Uch maslakdosh yahudiyni ko'rgan zahoti sekin qo'lini qilichining dastasiga olib bordi va fitnachilarning ko'ziga tik qaradi. Haligi uch ham fikr lommim demay ko'zdan yo'qoldi. Lekin ish shu bilan bitmadi. Bolaning yolg'iz qolish ehtimoli bor edi. Uzoqdan karvonni ta'qib eta boshladilar. Biroq amakisi go'yo undan bir soniyaga ham ajralmaslikka qasam ichganga o'xshardi. Karvon ham har doimgidan ham qisqa vaqt ichida savdo-sotiq ishlarini bitirib, bu surani tark etdi. Maslakdoshlarning ichini it tatalay boshladi. Bu ishni qilmaslik ular uchun jinoyatdek gap edi. Agar haqiqatdan ham o'sha bo'lsa, yahudiylar davr-davron surgan zamon bitgan hisob edi. Dariso birodarlarini bir chekkaga boshladi. Menga qaranglar, agar bu bola o'sha bo'lmasa, ma'sum begunoh bir bolaning uvoliga qolamiz. Eng yaxshisi hoziroq orqalaridan yo'lga chiqaylikda, rohib Buxayrani topib, uning fikrini ham eshitaylik. Ehtimol kelayotganlarida u bilan uchrashgandir yoki qaytishlarida ko'rishar. Nima qilishni rohib Buxayra bilan ko'rishgandan keyin kelishib olamiz. Bu tadbir sheriklarga ma'qul bo'ldi. Chunki o'ta ehtiyotkorona bir tadbir edi. To'g'ri o'ylabsan, ey Dariso, dedi sheriklar. Uch tuyaga mingan bu uch kishi bu sirani tark etgan karvonni izma-iz ta'qib etib yo'lga chiqdi. Ular qayerga borishadi, nima ish qilishmoqchi, hech kim bilmasdi. Buxayra kutilmagan mehmonlarni, bu uch maslakdoshni ibodatxonaga taklif etdi. Har biri bilan alohida-alohida salomlashib chiqdi. Oldilariga dasturxon soldi. Qorinlari to'ygach, Zubayr,
Sen bilan bir yashirin ish haqida maslahatlashishga keldik. Ey Buhayra dedi. Juda yaxshi, maslahatlashamiz. Yaxshisi chiqib hech kim eshitmaydigan joyda gaplashsak. Ibodatxonadan chiqdilar, bir daraxtning soyasida o'tirdilar. Bu yerda gaplashilgan gaplarni faqat shu daraxtlar eshitishi mumkin xolos. Ularning ham sir saqlashlariga shubha yo'q dedi Buhayra. Zubayr gap boshladi. Bir necha kun oldin bu siraga Hijoz tomonlardan karvon keldi, deya voqeani so'zlab berdi va so'zlarini shunday davom ettirdi. Endi sening fikringni bilsak devdik. Ey Buhayra, qani aytginchi, bu karvon va g'aroyib bolani ko'rdingmi? Ko'rdim va gaplashdim. Xo'sh, nimalarni gaplashding? Buhayra o'tirgan joylariga ishora qildi. Xuddi mana shu yerga to'xtadilar. Uzoqdan kelayotganlaridayoq tepalarida bulut kabi bir narsaning harakat qilayotganini ko'rib, karvonga qiziqib qoldim. Buhayra bo'lgan voqeani tafsilotlari bilan so'zlab bergach so'radi. Demak, u karvon Busrani tark etdi, shundaymi? Ha, bizdan oldin bu yerdan o'tgan bo'lishlari kerak. Buhayra qo'llarini tizzasiga urdi. Attang. Zo'r fursatni boy beribman, dedi. Tamom. Mana biz ana shunday fursatni boy bermaslik uchun shoshmoqdamiz. Tushunmadim. O'sha bolani o'ldiramiz. Buhayra titrab ketdi. Qilolmaysiz bu ishni. Qilishingiz kerak ham emas. Nega? Agar bu bola rostdan ham o'sha bo'lsa, darvoqe, men bunga 100% kafilman. Bu ishga kuchingiz yetmaydi. Chunki buyuk Alloh uni panohida asraydi. Sizlarning shum niyatingiz amalga oshishiga aslo yo'l qo'ymaydi. Bekorga juvormak bo'lib ketasizlar. Ammo unga zarar yetkaza olmaysizlar. Butun dunyo odamlari birlashsa ham uning payg'ambar bo'lishiga va yuksaklardan berilgan vazifani ado etishiga to'sqinlik qila olmaydi. Ammo bu bola bo'lajak payg'ambar bo'lmasa, u holda bir ma'sumning uvoliga qolasizlar. Menga desa, sizlar bu shum niyatingizni shu yerda qoldiringlar-da, orqaga, yurtlaringizga qaytinglar. Buhayra to'g'ri gapni aytgan edi. Kitoblarda yozilgan ma'lumotlar azaliy taqdirdan bahs etardi. Bu taqdirni o'zgartirish, unga to'sqinlik qilish hech kimsaning qo'lidan kelmas. To'sqinlik qilishga uringanlarning holiga voy. Faqat Allohning hukmi bajo bo'lar. Allohning irodasi doim ustun, doim g'olib kelar edi. Zubayr e'tirof etdi. İşinin bu tamamını biz öylemegen ikamız. Ey Buhayra, bizni doğru yolga saldın dedi. Şundan keyin hayırlaştılar ve bu sıraya kayıttılar. Abu Talib ve karvan ahli bu maceradan bexabar ediler. Yana butlar qoshida. Abu Talib jiyanining butlarga nisbatan befarq ekanligini bilardi. Ammo rohib Buhayraning huzurida aytganidek ularga qarshi cheksiz nafrat hissini tuyishidan bexabar edi. Safardan qaytgach, yo'l taassurotlarini gapirib berarkan, Buhayraning go'shasida bo'lib o'tgan voqeani ham butun tafsilotlari bilan so'zladi. Haqiqatan ham uni butlarning qoshiga hech olib borolmadik dedilar. Har yili makkaliklar Buvona butuning yonida to'planishar. O'sha kuni maxsus marosimlar o'tkazilar, soch-soqollar olinar, janjallashganlar yarashar, qurbonliklar so'yilar edi. Kun botgunga qadar bu marosimlar davom etardi. Amakilar va ammalar bu yil 12 yoshga to'lgan jiyanlarini ham
ushbu diniy marosimga olib borishga qat'iy ahd qilishdi. Abu Tolib, Muhammad, bu yil sen ham buvonaning qoshiga borasan, dedi. Ammo olgan javobi ko'ngliga o'tirishmadi. Jiyani u yerga borishni sira ham istamadi. Abu Tolib boshliq amakilari yu ammalari Muhammaddek itoatli bolaning birdaniga bormayman deb qat'iy qarshilik ko'rsatishini va o'jarlik qilishini sira kutishmagan edi. Unday dema o'g'lim, ilohlar g'azablanadilar. Buning oqibati yaxshi bo'lmaydi. So'ngra boshingga falokat yog'diradilar. Bu so'zlarning zarracha ham foydasi bo'lmadi. Axiri yalinib yolvorib ko'ndirdilar. Bunday bir ma'sum go'dak qalbining ilohlarga qarshi tushunib bo'lmas darajada kin va nafrat hissiga to'liq ekanligini hech jihatdan izohlay olmasdilar. Butning qoshiga keldilar. Har bir kishi uning qoshida egilar, duo qilar, istaklarini bayon etar edi. Abu Tolib ham bordi. U ham boshqalarning ishini takrorladi. So'ngra amakilar, ammalari xuddi o'sha amallarni ado etishdi. Shunchaki tosh parchasi edi bu ona. Abu Tolibdek aqli raso, hurmati joyida, viqor va salobat egasi bo'lgan bir kishining toshga, jonsiz borliqqa sig'inishini ham kulgili ham ayanchli edi. Ulkan bir xonadon, Hoshim o'g'illarining yetakchisi Abu Tolib. Boshqalarga aql o'rgatadigan, yaxshilikka boshlaydigan, aqlli va tadbiriga hamma ishonadigan, so'ziga hamma quloq soladigan Abu Tolib. Ha, o'sha Abu Tolib tosh parchasi qarshisida naqadar egilmoqda. Qanday qilib shunday odam toshlarga iloh deb qararkan? Boshqa amakilari ham sevilgan, hurmati joyida bo'lgan kishilar edi. Nurli Muhammad Abu Tolib boshliq amakilari yu ammalarini ham yaxshi ko'rar, hurmat qilar edi. Ammo ularning bu bema'ni xatti-harakatlariga inson qadrini pastga uradigan bu turfa qiliqlariga hech tushuna olmasdi. Qani Muhammad, sen ham tiz cho'k buyuk buvonaning qoshida. Bu sen ham biz kabi bo'l, tosh taxtalarning quli bo'lganingni tan ol deyish bilan barobar edi. Yo'q, u aslo bunday qila olmaydi. Xohlagani taqdirda ham uni ertaning buyuk payg'ambari o'laroq yetishtirayotgan Alloh bunga izin bermas, yo'l qo'ymas edi. Muhammad qotib turardi. Go'yo bu taklifni hech ham eshitmagandek edi. Ikkinchi bor murojaat etildi. Qani Muhammad, ko'p kuttirma. Kelishi mumkin bo'lgan balolarning oldini olish uchun qarindoshlari buvonaga yolvorishar, bola bo'lgani, yetimligi bois uning bu illatini kechirishini o'tinar edilar. Bu orada Muhammad yuzi sarg'ayib, tizzalari qaltiray boshladi. Bahaybat bir maxluq yaqinlashayotganidek, dahshatga tushgandek qo'rquv izlari bor edi yuzida. Ammasi darhol uni quchog'iga oldi. Muhammad hushidan ketdi. Iloh bu ona darg'azab bo'ldi deb tushunishdi. Yoshgina bolaning bu ona kabi mashhur butga qarshi oyoqqa turishi aql bovar qilmaydigan jasorat namunasi edi. Tashqariga chiqqim kelyapti. Olomon orasidan olib chiqib, xilvatroq joyga bordilar. Nima bo'ldi jigarim? Yonimga oppoq ko'ylakli, uzun bo'yli bir odam keldi. Ey Muhammad, zinhor bu butga qo'l tekkizma, dedi. Qo'rqib ketdim. Yana butlar boshiga balo keltirmasin, deb u yerdan uzoqlashdilar.
Uyga kelganlaridan keyin ham Muhammadning yuz ifodasida hamon ro'y bergan voqeaning ta'siri bor edi. Uni uyda qoldirib, yana butning qoshiga ketdilar. Chala qolgan amalni oxiriga yetkazish kerak edi. Kechqurun qaytganlarida qurbonlik go'shtidan ham keltirdilar. Qara, Muhammad, senga qurbonlik go'shtidan olib keldik. Muhammad zarracha ham xursand bo'lmadi. Aksincha, men uni yemayman. Bir parchasini ham og'zimga olmayman dedi. Yana biror korxol yuz bermasin deb uni bu safar zo'rlamadilar. Shundan keyin Muhammadni biror marta ham butlarga sig'inishga da'vat qilmadilar. Sa'd nomi berilgan but oddiy qoyatosh parchasidan iborat edi. Ammo Kinona qabilasi unga alohida bir hurmat bilan qarardi. Olib kelingan qurbonliklar shu yerning o'zida so'yilar, qoni esa ushbu qoyaning ustiga oqizilar edi. Xalq uyimizga baraka kirsin deb kelar, qo'llarini qonga surar, mollarini ham kasal bo'lmasin deb shu yerga olib kelar edi. Bir kuni tuyalarini oldiga solib haydab keltirgan bir odam shu yerda ma'lum muddat qolib duo o'qimoqchi, baraka so'ramoqchi bo'ldi. Biroq yuzlarcha hayvonning qoni bilan irkit holga kelgan bu but qoyani ko'rgan tuyalar qo'rqib yon tevarakka tarqalib ketdilar. Egasi ularni to'xtatish uchun behuda urinardi. Jilovidan tutilgan tuyalar ham tek turmasdilar. Qaytaga uni ham qum ustiga sudrab ketardilar. Qora terga botgan bu odam bir amallab o'rnidan turganida yon tevaragida bitta ham tuya qolmaganini ko'rdi. Qo'liga tushgan toshni bor kuchi bilan Sa'adga qarata otarkan, Allohning qahriga uchragur, tuyalarimni qochirib yubording deb baqirdi. Keyin tuyalarini qidirib ketdi. Amallab hammasini bir joyga to'pladi. Endi bu yerni yelkamning chuquri ko'rsin deya orqasiga qaytib ketar ekan shunday baytlarni o'qirdi. Biz Sa'adning qoshiga keldik, ishimizga baraka bersin deb. Holbuki u bizning ishimizni bo'ldirmadi. Endi biz Sa'adning qullari emasmiz. Zotan u boshqa qoyalar kabi bir parcha tosh emasmi? Na adashganga yo'l ko'rsatar, na yordam. Otasi bir bosqin paytida o'ldirilgan Imron Ulqays ismli bir shoir intiqom o'tida yonib yurardi. Bu borada butlarning fikrini bilmoqchi bo'ldi. Hubal butining yoniga kelib fol ochdi. Uch marta ham o'ch olma degan yozuv chiqqach o'qini butga qarata otdi va razil ekansan deya hayqirdi. O'ldirilgan sening otang bo'lsaydi, sira ham unday demasding. So'ngra asabiy holatda shaxtam yurib ketdi. Abu Tolib daromadi uncha ko'p bo'lmagan kishi edi. Shu yili 12 dan o'tib 13 yoshga qadam qo'ygan Nurli Muhammad uning bu ahvolini yaxshi bilar, unga yordamchi bo'lishni juda xohlar edi. Bundan tashqari bekorchilik uni zeriktirardi. Bir kuni amakisiga qo'ylarni o'zi boqib kelmoqchi ekanligini bildirdi. Amakisining bu uydagilar sen ish qilmasang ham xafa bo'lmaydilar deganiga qaramay iltimos qilaverdi. Nihoyat uning istagiga rozi bo'ldi. Abu Tolibning suruviga qo'shnilardan ham qo'ylarini qo'shganlar bo'ldi. Shu yo'sinda u o'ziga ish topgan,
o'zi yashayotgan oilaga ozgina bo'lsa-da foydasi tegishidan benihoya xursand edi. Har bitta qo'y uchun qo'shimcha bir qirotdan haq ham olardi. Makka asilzodalari uchun qo'y boqish uyatli kasb emasdi. Peshona teri to'kish, pul ishlash ham ayb sanalmasdi. Qo'y boqib yurganida qabos degan o'simlikning yetilgan mevalaridan tanlab-tanlab yegani uzoq paytgacha o'sha kunlarni shirin xotira sifatida eslab yurgani ham ma'lum. Oradan 45 yilcha keyin o'sha yerlardan o'tarkan birodarlariga qabosning qoralari yaxshi yetilgan va mazali bo'lishini, qo'y boqib yurgan kunlarida buni totib bilganini so'zlab bergan edi. Makkada ba'zi ko'chalari ko'ngilochar bazmlar uyushtirilardi. Bunday bazmlar samar yoki musamara deb atalardi. Bu bazmlar ko'rishga arziydigan ko'ngilochar marosim ekanligi Nurli Muhammadning ham qulog'iga chalingan edi. Bir kuni kechqurun cho'pon o'rtog'idan suruviga ham qarab turishni iltimos qildi. Borib, samar bazmini ko'rmoqchiligini aytdi. O'rtog'i rozi bo'lgach, yo'lga tushdi, Makkaga keldi. Uylardan birida xursandchilik qilinayotganini ko'rdi. Odamlar rosa yig'ilgan, uzoq yaqindan kelganlar kirib tomosha qilmoqda. So'rasa to'y bo'layotgan ekan. U ham kirdi. Bir daraxtning ostiga o'tirdi. U yerda hamma yoq ko'rinib turardi. Ammo o'tira-o'tirmas uyqu bosib ko'zlarini yumishga majbur qildi va u ertalabgacha shu yerda qolib ketdi. Xursandchilik tun yarmigacha davom etib, mehmonlar uy-uylariga tarqalishar ekan daraxt tagida uxlab qolgan yigitchani ko'rdilar. Biroq uni bezovta qilmadilar. Ertalab yuziga tushgan quyosh nurlari uni uyg'otdi. Atrofiga qaradi. Hech kim yo'q edi. O'rnidan turib, qo'ylarining oldiga ketdi. O'rtog'i nimalarni ko'rganini so'ragan edi. Hech nima bo'lganini, o'zi ham bilmasligini, uxlab qolganini aytdi. Oradan bir muncha vaqt o'tdi. Yana o'rtog'idan qo'ylarini qarab turishni iltimos qildi. Yana Makkaga keldi. Bazm bo'layotgan bir joyga kirdi, ammo u yana o'z holiga qo'yilmadi. Azaliy taqdir g'olib chiqdi. Yana bazmni ko'rmay ertalabgacha rohat baxsh uyqu og'ushida bo'ldi. Bu uning bazmni ko'rish maqsadidagi so'nggi urinishi bo'ldi. Bundan keyin Arslon bolasi. Fil hodisasidan buyon 14 yil o'tdi. Bani Mag'zun qabilasining obro'li oilalaridan birida bir ayol to'lg'oq azoblaridan qiynalayotgandi. Atrofida yordam berish uchun chaqirilgan doya xotinlar bor. Oy kuni to'lgan xontama Mag'zun qabilasining asl zodalaridan Hoshimning qizi va hurmati baland oiladan bo'lmish Hattobning umr yo'ldoshi edi. Xotinining oy kuni yaqinlashgan sari Hattob albatta o'g'il bo'lishi kerak, tushundingmi? Deb qayta-qayta tayinlardi. Qiz bolaning otasi bo'lishga aslo rozi emas edi. Buni o'yladi deguncha peshonasida paydo bo'lgan terlarni jahl bilan sidirib tashlar, tishlarini g'ijirlatib keskin ovoz bilan Hattobdek bir odamning farzandi albatta o'g'il bo'lishi kerak deya pung'illab qo'llarini musht qilib tugar edi. Hattob singari tajang, serjahl, baquvvat, jasur va dovyurak, ustiga ustak o'ta shafqatsiz odam xalq orasida qiz bolaning otasi sifatida tanilmasligi kerak edi. Hattob o'g'il ko'rishi kerak,
Faqat shundagina ko'ksini kerib hech kimdan qimtinmay yura oladi. Tug'ish payti yaqinlashgan sari xattobning ichini kemirgan bezovtalik va qo'rquv uni battar tajang qilib qo'ydi. Doim aytgani aytgan, degani degan bo'lgan xattob tushgan yerini yondiradigan cho'g'ga aylangan edi. Uyga gurs gurs qadamlar bilan kirib kelishi hammani qaltiratar, tinchini buzar edi. Bir kuni ertalab xontama to'lg'oq boshlanganini bildirdi. Shunda xattob: "Zinhor, menga qiz tuqqaning haqida xabar berma. Oqibatini o'zing ham yaxshi bilasan." deya uydan chiqib ketdi. Ko'zlaridan chaqnagan o't "Oqibatini o'zing bilasan" so'zlarining tagida mudhish bir tahdid borligini bildirardi. Doya xotinlar xontamaning ko'zlari ichida mildirab turgan mahzun hislar ifodasi bo'lmish achchiq achchiq yoshlarni ko'rib, unga ming xil tasalli berishga urina boshladilar. Xontama qo'rquvdan to'lg'oq azobini ham unutganday bo'ldi. Keksa, tajribali bir ayol: "Qizim, xafa bo'lma, nima eksang shuni o'rasan. Hatto shuni ham bilmaydigan darajada johil emas. Men buni xattobning yuziga aytishdan ham toymayman" dedi. Shunga qaramay qo'rquv, bezovtalik, istirob hislari tobora ortdi va nihoyat yangi tug'ilgan chaqaloqning chinqirig'i yangradi. Shu choq: "Xushxabar, xattobga xushxabarni yetkazinglar, o'g'illi bo'ldi" degan qichqiriq ham eshitildi. Xattob Ka'bada do'stlari bilan birga o'tirar ekan, "Yo Bushra, yo Bushra" deb hayqirgan bir choparning yugurib kelayotganini ko'rib ko'ngli tinchidi. Unga shunday xushxabar keltirilishi kerak edi va albatta o'g'illi bo'lishi darkor edi. Chunki hech kimsa, ha, Makka bo'yicha hech kim xattobning oldiga chiqib "Xushxabar, qizlik bo'lding" deyishga jur'at qilolmasdi. Yugurib kelgan bola xattobning qoshiga kelib to'xtadi. "Suyunchi ber, o'g'illik bo'lding" dedi. Xattob necha kunlardan beri o'pkasini to'ldirib nafas ololmagan edi. Ko'zlarida yonayotgan uchqunlar sevinch yoshlariga aylandi. Yuziga tabassum yugurdi. Bolaning boshini silarkan, "Suruvning ichiga kirginda xohlagan qo'ylaringdan ikkitasini ol" dedi. Bola xursand bo'lib ketdi. Hatto shu kungacha ham marhamat va mehr-muhabbatdan mutlaqo mahrum kishi emasdi. Faqat keyingi paytlarda uning ovozi jahl, tajanglik oshno bo'lgan ko'pchilikni cho'chitib qo'ygan edi. Hatto juda baxtli edi shu onlarda. Umrida necha marta bu darajada sevinganini eslamoqchi bo'ldi. Ammo tabriklayotgan birodarlarining ovozi uning xayolini bo'lib yubordi. Yana ham to'g'rirog'i, hatto do'stlari bilan o'tirganini endi esladi. "O'g'lingning otini nima deb qo'yasan, ey xattob?" Xattob o'ylab o'tirmay javob berdi: "Umar. O'g'limning ismi Umar bo'ladi. Injiq bo'lmasa edi." Xattobning nigohlari uning so'zlarini bo'lib qo'ydi. Bu qarashda qat'iy bir haqiqatdan bahs etuvchi matonat bor edi. Xattobning o'g'li aslo injiq bo'lmaydi deyishni istardi. Kechqurun uyiga kelganda tutqazilgan chaqaloqqa qarar ekan, bolaning kutilganidan ham dov yurak, jasur va mard yigit bo'lishini sezgan edi. "Bola emas, xuddi arslonning o'zi ya. Umar, bu o'g'limning oti Umar bo'ladi" dedi. Xotiniga o'girildi.
Sog'lig'ing qalay, xontama? Durustmisan? O'ylaganimdan ham go'zal bir bola tug'ibsan. Endi qiz tug'sang ham ming marta roziman, dedi. Xattob juda xursand edi. Hatto qo'shni ayolning, o'g'lim, inson nima eksa shuni o'radi. Bu nimasi? Xotiningga shunchalik do'q po'pisa qilganing bir ayol qornidagi bola qiz bo'lsa, uni qanday qilib o'g'il bolaga aylantiradi, deb bergan tanbehiga haqlisiz xolajon, dedi. Yo'rgakda hech narsadan xabarsiz shiringina uxlayotgan go'dak ertaning Umar ibn Xattobi bo'lajagi. Faqat Makka ahli emas, butun Arabiston, butun dunyo, hatto qiyomat kunigacha tug'iladigan barcha insonlar uni Islomning buyuk xalifasi, beqiyos adolat sarvari Umar ibn Xattob sifatida tanishlari hozir hech kimga ma'lum emas, ammo shunday bo'lishi begumon edi. Fil voqeasining 17. yili. Bani Mahzun qabilasining bir joyda turmaydigan, sho'x janjalkash, qilig'idan shayton ham qochadigan bir o'spirini bor edi. Amr ibn Hishom ibn Mug'ira. Kuchli, baquvvat yigit edi. Shu bilan birga aqli ham aqlli edi. Ammo u bu aqlini durust insonlarga yarashadigan tarzda ishlatmas, janjal ko'tarish, odamlar ustidan tazyiq o'tkazish vositasida ishlatishni afzal ko'rardi. Boy badavlat, so'zi ko'pchilikka o'tadigan oilaning farzandi edi u. Boylik, kuch qudrat va aql jamuljam edi unda. Ammo ularni oqilona bir yo'lga soladigan inson yo'q edi o'rtada. Shuning uchun ham Amr ibn Hishom tom ma'noda tantiq o'spirin bo'lib o'sdi. Fursat topdi deguncha atrofdagilar bilan janjallashar, har safar yonidagi hamtovoqlarining ham aralashuvi bilan ustun va g'olib chiqar edi. Bir kuni Abdulloh ibn Judoning uyida berilgan ziyofatda Hoshimiylardan Abu Tolibning jiyani Muhammad ibn Abdulloh bilan yonma-yon o'tirib qoldi. Ziyofatga kelganlar anchagina edi. Amr ibn Hishom o'zi bemalolroq o'tirishni bahona qilib, yonidan Muhammad ibn Abdullohni turg'izib yuborish payiga tushdi. Asl maqsadi bemalol o'tirish ham emas, janjal chiqarish edi. Janjal ko'tarmasa behalovat bo'ladigan, ko'ngli unga tinchlik bermas, yonidagilar bilan urushishni xohlar edi. Ikkalasi ham yosh jihatidan teppa-teng edilar. Amr ibn Hishom Muhammad ibn Abdullohni sekin-sekin turta boshladi. Bir, ikki, uch marta turtgach, "Nima qilyapsan?" dedi Muhammad. Amr ibn Hishom qo'pollik bilan javob berdi. "Boshqa joyga borib o'tir. Bezovta bo'lyapman." Muhammad ibn Abdulloh hammani uyaltirib qo'yadigan darajada odob va tarbiya egasi edi. Ammo Surbet Amr ibn Hishomning bu haqoratiga indamay ketolmasdi. Amrning bezbetligi haddidan oshgach, ikkalasi bir-biriga yopishib ketdilar. Amr bu janjalda ham yengib chiqishiga ishonardi. Shu kungacha hech kimdan yengilmagan, qolaversa raqibidan bir oz gavdaliroq ham edi. Biroq olishish davomida tobora Muhammad ibn Abdullohning qo'li baland kela boshladi. Bir payt Muhammad Amirni qattiq itarib yuborgan edi, u yerga yiqilib yumalab ketdi. Oyog'idan qon oqa boshladi. Oraga tushganlar ularni ajratdilar.
İslom tarixida asl ismi unutilib, Abu Jahl sifatida taniladigan Amr ibn Hishomning oyog'ida bu yara izi to o'lgunicha qoldi. Birovlarning oldida past tushishni bilmagan Amr Qurayshlardan ko'pchilikning oldida sharmanda bo'ldi. Bu voqea Amr ibn Hishomning ko'ksida o'chmas bir qasos o'tini alangalatib ketdi. Fijor urushi 20-yil. Xiro hukmdori Numon ibn Munzir har yilgidek bu yil ham katta bir karvon to'plagan edi. Karvon savdo-sotiq mollarini tashirdi. Arablar orasida mashhur bo'lgan Ukos, Majanna, Zulmajoz kabi bozorlarga aylanib savdo-sotiq qilar, mol ayirboshlar edi. Biroq Arab qabilalari o'rtasida turg'un murosa tartib bo'lmaganligi tufayli har daqiqa biror to'daning hujumiga uchrab, karvonning mollari talon-taroj etilishi xavfi bor edi. Shu bois safar chog'ida qabilalar taniydigan, hurmat qiladigan, qolaversa ishonchli bir kishi karvonga boshchilik qilishi zarur edi. Ehsonlari tillarda doston bo'lgan Xiro hukmdori Numon ibn Munzirning saroyi sovg'a salom undirish umidida kelgan ko'pdan ko'p arablarni ko'rgan. Bugun ham Barros ibn Qays va Urva ibn Utba hukmdorining qoshida o'tirardilar. Numon yo'lga hozirlangan karvonni eson-omon arab qabilalari orasidan olib o'tib manzilga yetkazadigan bir odamni axtarayotganligini bildirdi. Barros kinonaliklardan muhofaza etishni men zimmamga olaman dedi. Numon, men ayniqsa Najid va Tixomaliklardan qo'riqlay oladigan odamni qidiryapman dedi. Bu safar Urva so'zga qo'shildi. Men sen qidirayotgan odamman. Kinonaliklardan ham qo'riqlay olasanmi dedi Barros. Albatta, hatto butun insoniyat qarshi tursa ham muhofaza eta olaman. Qo'lingdan kelmaydi deya e'tiroz bildirdi Barros. Men bo'lmasam karvonni Kinona qabilasidan o'tkaza olmaysan. Sen o'zing kimsan? Kinonaliklar seni axloqsizliging tufayli qabiladan haydab yubormadilarmi? Barrosning jahli chiqdi. Bir onda ko'nglida paydo bo'lgan kin va dushmanlik hissini oddiy so'z bilan ta'riflash qiyin edi. Ko'nglidan shunday fikr o'tdi. Hali qarab tur, sendan alamimni olmay qo'ymayman. Numon bu vazifani Urvaga topshirdi. Karvon yo'lga chiqdi. Barros ham karvonga qo'shildi. Fadaq degan manzilga yetganlarida to'xtash amri berildi. Shu paytgacha hech qanday korxol yuz bermagan edi. Fadaqda to'xtaganlarida Urva Barrozni qo'lida fol o'qlarini aylantirayotgan holda ko'rib, "Nima qilyapsan, ey Barroz?" deb so'radi. "Seni o'ldirishga ruxsat bormi, yo'qmi?" deb fol ko'ryapman. Urva gapni hazilga burdi. "Kuch qudrating yetarmikan bu ishga?" Zotan Barroz ham hazil tariqasida aytgan edi. O'ldirmoqchi bo'lsa bunchalik ochiq gapirmasdi. Saldan keyin Urva ko'ngil xushlikka berildi. Ichdi, sarxush bo'ldi. Qo'shiq aytib raqsga tushdi. Natijada behush holda chodirga eltdilar. Tun yarmidan oqqan, hamma qattiq uyquda edi.
Ammo bu paytning kelishini sabrsizlik va hayajon bilan kutayotgan bir kishi uyg'oq. U oyoq uchida yurib, sekin-asta urvaning chodiri tomon yo'l oldi. Chodirning pardasi sekin yirtildi. So'ngra ichkariga bir ko'lanka kirdi. Ehtiyotkorlik bilan ish tutardi u. Qo'lida qilich. Urva vujudiga sekingina kirgan tiq og'rig'idan cho'chib uyg'ondi va tepasida qilich yalang'ochlab turgan kishini ko'rib, sarxushligidan asar ham qolmadi. O'ziga kelib, bu odamning barros ekanligini bildi. Uni hali o'ldirib yubormagani uchun pushaymon bo'ldi. Biroq endi vaqt o'tgan edi. Allohga bo'lgan muhabbating haqqi, meni o'ldirma, barros. To'g'ri, tan olaman, men seni qattiq ranjitdim. Biroq hozir barros gap o'qiydigan holatda emasdi. Numan ibn Munzirning huzurida bo'lib o'tgan voqeadan beri qulay fursat kelishini poylardi. Qolaversa, hozir uni o'ldirmasa, ertaga o'zining omon qolishi gumon edi. Qo'lidagi qilich yuqoriga ko'tarildi, so'ngra zarb bilan pastga tushdi. Shundan keyin bo'g'iq ingrash eshitildi va tipirchilash yuz berdi. Barros shu bilan tinchimadi. Oyog'i ostida tipirchilab yotgan dushmanning yana bir bor qilich urib, tamomila yerga qapishtirib qo'ydi. Bir ikki soniyadan so'ng Urvaning vujudi butunlay tinchib qoldi. Barros o'chini olgach, yengil tortdi, chodirni tark etdi. Bu mahal Urvaning yuragi urishdan to'xtagan edi. Holbuki, unga bir necha daqiqa oldin ham ichgani sharobining ta'sirida dunyo go'zal ko'rinar, yuzlarcha tuyadan iborat karvon va karvon olib ketayotgan behisob boylikning boshida turganidan faxr tuyar edi. Barros Urvani o'ldirgandan keyin karvonni Haybar tomonlarga boshlab bordi. Kuchi yetganicha mollarning bir qismini o'zlashtirib ham oldi. Haybarga borib, endi yopig'liq qozon yopig'ligicha qoldi deb o'ylagan edi. Vaholanki, uning Urva bilan birga yo'lga chiqqan ma'lum, ammo Urvaning qayoqqa g'oyib bo'lgani noma'lum edi. Nima maqsadda bu yerga keldingiz? Urvani qidiryapmiz. Unda ishimiz bor. Barros yonidagi buyumlarni ko'rsatdi. Bittangiz mana bu narsalarga qarab turing. Ikkinchingiz men bilan yuring. Bittasi shu yerda qoldi. Sherigi esa Barrozning orqasidan ergashdi. Ozroq yurib bir vayronaning ichiga kirdilar. Ichkaridan faryod ko'tarildi. Qandaydir to's to'polon bo'ldi. Keyin Barros u yerdan yolg'iz o'zi chiqdi. Narsalarini qorovullab qolgan yigitning yoniga keldi. Urva o'rtog'ing bilan birga seni ana u yerda kutib turibdi, dedi. Birga yurdilar, ichkariga kirdilar. Yigit hamon Urva bilan do'stini ko'rishdan umidvor edi. Ochiq turgan eshikdan oldin Barros, so'ngra yigit kirdi. Ammo kirar kirmas sheriginin qonga belanib yotgan jasadi ko'zga tushib, darhol qurolga yopishdi. Biroq kech qoldi. Barros chaqqonlik bilan uning ko'ksiga xanjar qadadi. Shunda ham so'nggi bor kuchini yig'ib Barrosga yopishdi. 3-5 soniyalik olishuv bo'ldi. Nihoyat yigitning qo'llari bo'shashdi. Ko'zlari olaydi. Kulcha bo'lib yerga yiqildi. Barros xanjarini sug'urib olib, o'likning ko'ylagiga artdi. Keyin uni o'z holiga qo'yib, hech narsa bilmagan kishidek sovuqqonlik bilan vayronani tark etdi.
Bir necha daqiqa tipirchilab, keyin tinchib qolgan jasadlarga vayronaning devorlarigina guvoh bo'ldi. Kim edi bu odamlar? Urvada nima ishlari bor edi? Uning o'lganini eshitib, qotildan o'ch olish niyatida yo'lga tushdilarmi? Yoki boshqa sabab bilan qidirayotgan edilarmi? Bu kabi savollarning javobi shu kungacha ham noma'lumdir. Barros, Kinona, Urva esa Qays qabilasidan edilar. Uzoq yillardan beri an'ana tusiga kirgan udumga ko'ra Urvaning qasosi albatta olinishi shart edi. Vaqti soati kelib bu jinoyat ochilajak. Qays qabilasiga mansub bo'lgan Xavozin urug'i Kinonaning ustiga yurish qilish begumon edi. Quraysh esa Kinonaning bir urug'i edi. Bir qabiladan ayol yoki erkak, katta yoki kichik, yaxshi yoki yomon odam o'ldirilsa bo'ldi. O'lgan kishining qabilasi oyoqqa turar, qotilni topib o'ldirar edi. Hech bo'lmasa qotilning qarindoshlari yoki qabilasi nishonga olinar, ulardan bir yoki bir necha odam o'ldirilar edi. Bu esa ikkinchi tomonda qasos olish niyatini tug'dirar, qon davosi kattalashar. Ba'zan ikki qabilaning ham biror a'zosi qolmaguncha urush davom etaverar edi. O'lgan kishining kim ekanligi muhim emas edi. Ikki qabiladosh o'zaro ashaddiy dushman bo'lsa ham, agar ulardan biri boshqa qabila a'zosi tomonidan o'ldirilsa, uning o'chini olish uchun bor g'ayrati, imkoniyatini ishga solish har bir qabila a'zosining, hatto ashaddiy dushmanining ham burchi edi. Bundan sal oldinroq yuz bergan kelishmovchilik, janjal, adovat unutilar, kechagi kungacha ham nafratlanib, dushman deb bilib kelgan odamining o'chini olish uchun qilichlar qinlaridan chiqarilib yo'lga tushilar edi. Qotilning tomonidagilarda ham ayni o'sha odat hukmron edi. Qabilaning har bir a'zosi bu jinoyat uchun javobgar hisoblanar, qo'lga tushgan zamon qotil deb qabul qilinar, shunga ko'ra jazo berilar edi. Barros odobsiz, axloqi buzuq kimsa edi. Shu sababli qabilasidan ham quvib yuborilgandi. Bu voqea barcha qabilalar orasida keng e'lon qilingan, hammaga ma'lum edi. Biroq baribir uning bu jinoyati Kinonadan tarqalgan urug'larning zimmasiga tushar. Bir necha urug' buning uchun javobgar bo'lar dedi. Buni yaxshi bilgan Barros butun axloqsizliklariga qaramay bir maktub yozib, ahvolni bayon etib, urushga tayyor turishlarini bildirishni o'yladi. Qurayshning oqsoqollaridan Harb ibn Umayyaga jo'natgan maktubida Urvani o'ldirganini ma'lum qildi. Harb uni Umayya maktubni olgan zahoti sarosimaga tushdi. G'azabga mindi, o'zini yo'qotib qo'ydi. Darhol keksa tajribali qarindoshlarini, qabiladoshlarini bir joyga to'pladi. Majlisdagilarning hammasini birdaniga hayajon hissi qamrab oldi. Hammaning ilk bor qilgan xulosasi Harb ibn Umayya hali ular kelmasdan oldin o'ylagan fikr edi. Qaysi Aylon qabilasi endi bizdan o'ch olmay qo'ymaydi? Buni men ham bilaman, ko'z yumib ketishlariga sira ham ishonmayman. Ammo bu muammoni qanday hal qilsak bo'ladi? Axloqsiz ablah boshimizga bitgan balo bo'ldi. Dunyoda undan odobsizi yo'q, surbetlikda tengi yo'q bir nodon u.
G'arb ularning so'zini bo'ldi. Barrozni qarg'ashdan, so'kishdan hech qanday foyda yo'q. Agar foydasi bo'lsa, orqasidan rosa qarg'ab po'stagini qoqardik. Shu paytda yonimizda bo'lsa ham, oyoq qo'lini bog'lab, "Mana urvaning qotili, xohlaganingizni qiling," derdik. 2 kundan keyin bu mashum xabar ularning ham qulog'iga yetib boradi. Ana unda oldini olib bo'lmaydigan yomon ishlar yuz beradi. Men sizlarni uni qarg'ash uchun emas, kutilmagan muammoni hal qilish chorasi to'g'risida birgalashib bosh qotiraylik degan maqsadda chaqirtirdim. Xo'sh, nima qilamiz? Bir kishi o'rtaga shunday fikr tashladi. Eng yaxshisi, ular hujum uchun oyoqqa turmaslaridan oldin borib uzr so'rash va kerak bo'lsa urvaning tovonini to'lash. Shu taklifni o'rinsiz degan kishi bo'lmadi. Biron kimsa e'tiroz bildirmadi. Darhol tayyorgarlik ko'rildi va yo'lga chiqildi. Urvaning amakivachchasi Abu Baro Amr ibn Malik ularni izzat ikrom bilan kutib oldi. Shirin suhbatlik qildi, yaxshilab ziyofat berdi. Uning mehmon do'stligiga javoban Urvani bizning qabiladoshlarimiz barroz o'ldiribdi deyishga tillari bormadi. Natijada Najid bilan Tixoma orasida qandaydir ishlar bo'libdi, ammo masala hamon oydinlashmadi deya gap boshladilar. Ammo Abu Baro kosaning tagidagi nim kosani tushunmadi. Nima bo'ldi deb so'ramadi. Ular ham ortiq gapira olmay qoldilar. So'ngra xayrlashib yo'lga tushdilar. Ular ketib oradan 1-2 soatlar o'tgach, bir chopar kelib Abu Baroga mashum xabarni yetkazdi. Baro lazaga tushdi. Demak, qurayshlik mehmonlar bekorga kelishmagan ekanda. Birdan g'azablanib ketdi. Harb ibn Umayya meni mazah qilib aldab ketdi. Zotan Qurayshlarning qo'lidan hiladan boshqa nima kelardi? Xudo nomi bilan qasam ichib aytamanki, endi bironta ham kinonalik ukoz bozoriga oyoq bosolmaydi. Masala birdaniga shiddatli tus oldi. O'zi salgina oldin samimiyat bilan kuzatgan qurayshliklarga qarshi baroning qalbi kin va adovat hissiga to'lib toshdi. Qo'llariga tushsa burda-burda qilib tashlashga tayyor edi ularni. Qisqa vaqt ichida tezlik bilan yo'lga hozirlangan bir kichik harbiy guruh Harb ibn Umayya bilan uning birodarlari iziga tushdi. Quyosh botay deb qolgan edi. Qurayshliklar belgilangan ishni uddasidan chiqolmaganliklaridan bezovta bo'lib orqaga qaytmoqda edilar. Biri ochiqchasiga voqeani so'zlab bermaganliklaridan pushaymon bo'lsa, boshqasi ochiqchasiga gapirsak bundan ham battar ahvolga tushardik derdi. Shu payt kimdir orqasiga qarab chang to'zon ko'tarib kelayotgan guruhni ko'rdi va "Endi holimizga voy!" deb baqirib yubordi. Hamma orqaga qaradi. Qo'llar beixtiyor qilichlarning dastasiga bordi. Muqarrar bir to'qnashuv bo'lishi ayon edi. Har holda ular qaysi aylondan bo'lishlari kerak edi. Tez bu yerdan yo'qolishimiz kerak. Ular yetib olish kunlarigacha haram hududiga kirib olsak bo'ldi. Agar qaysi aylondan bo'lsalar, omon qolganimiz shu qabiladan bo'lmasalar ham hech narsa yo'qotmaymiz. Bu gapni qaysi biri aytdi noma'lum. Bundan boshqa chorani o'ylab o'tirishga ham fursat yo'q edi. Taklif e'tirozsiz qabul etildi. Tuyalar orqalariga urilgan qamchilarning zarbi bilan Makka tomon lukkillab chopib ketdilar. Qo'llashmachoq boshlandi. Oldindagilarning shoshilmay yo'llarida davom etib turib birdaniga tezlikni oshirganlari
orqadan kelayotganlarning g'ayratiga g'ayrat qo'shdi. Qamchilar zarb bilan urilgach, tuyalar jon achchig'ida yugurar, oradagi masofa esa tobora qisqarib borar edi. Nihoyat orqadagilar yetay deb qoldi. Orada o'q otsa yetadigan masofa bor edi xolos. To'xtanglar Qurayshning olchoqlari, urvaning qoni yerda qolmas. To'xtang, qochmang qotillar. O'ch olamiz. Mart bo'lsangiz qochmang. Harb ibn Umayya qulog'ining shundaygina yonidan vizillab uchib ketgan o'qning borib qumga qadalib qolganini ko'rdi. Dahshatga tushdi. Qochishning ortiq foydasi yo'q edi. Biroq haram hududiga kirishlariga ham juda oz masofa qolgan edi. Biz ham ularga o'q yog'diramiz. Bu gapni Harb aytdimi yoki boshqasimi farqiga borish bo'lmadi. Qo'llar darhol o'q yoyiga uzatildi. Bir tomondan qochib borardilar, ikkinchi tomondan orqadagilarga o'q yog'dirardilar. To'xtanglar, yakkama-yakka olishaylik. Qochish qo'rqoqning ishi. Ammo qurayshliklar bu kabi so'zlarga quloq solmadilar. Bir necha barobar ko'p kuchga qarshi urushga chiqish o'zlarini bila turib o'lim changaliga topshirish demak edi. O'q yog'dira davom etayotgan qulashmachoq nihoyat orqadagilarning suratini pasaytirdi. Xohlaganlaridek ta'qib eta olmay qoldilar. Quyosh tepaliklarning ortiga o'tib berkinganida qochoqlar yengil nafas oldilar. Ular haram hududiga kirib ulgurgan edilar. Orqadan quvib kelganlar nochor to'xtadilar. Chunki bu hudud ichida urushish, qon to'kish gunoh va harom edi. Qon davosi uchun qo'lga qurol olganlar boshqa bir harom ishga qo'l ura olmasdilar. Ey qurashliklar, bu dafa qutulib qoldingiz. Ammo urvaning qoni yerda qolmaydi. Siz bilan uzoqda uchrashguncha ajralishamiz. Uchrashuv joyi ukozdir, dedilar taqibchilar. Harb ibn Umayya ilk tahlikadan oson qutulganliklarining xursandchiligi va yaqin kelajakda boshlariga tushajak ko'rgilikning dahshatli natijasida tug'ilgan qarama-qarshi his-tuyg'ular og'ushida Barrozning yetti pushtini bo'ralab so'kdi. Shu paytda qo'liga tushsa, uni tug'ilganiga ming pushaymon qilishiga, bisotidagi barcha qiynash usullarini shafqatsizlarcha qo'llashga tayyor edi. Ammo ming afsuski, Barroz bu paytda o'zi qo'lga kiritgan mol-mulkini sarflab kayfu safo surar. Qurayshlarning, xususan Harb va uning birodarlarining ahvollari qandayligini bilmas, bu haqda o'ylamas. Harbning birodarlari ham Barrozni g'oyibona so'kardilar. Zotan shu daqiqalarda Barrozni la'natlashdan bo'lak biror ishni qoyilmaqom qilib ado etolmasdilar ham. To ko'ngillari bo'shamaguncha qarg'ab-qarg'ab keyin yo'llarida davom ettilar. Endi beparvo bo'lish dushmanga taslim bo'lish bilan teng edi. Ikkala tomon ham g'ayrat bilan urushga tayyorgarlik ko'ra boshladi. Kelib ketuvchilar ham har ikki qabilaning tayyorgarligi xususida bir-biridan ikkinchisiga xabar yetkazib turardi. Nihoyat qaysi Aylon qabilasi orqalaridan Havozinning boshqa ulug' urug' va elatlarini ham ergashtirib Shamta degan joygacha keldi. Bayroqlarini Abu Barro ko'tarib olgan urushni shu boshqarmoqchi edi. Quraysh va Kinonaning
bosh qo'mondonligini esa Harb ibn Umayya o'z zimmasiga oldi. Bu urush harom oylariga to'g'ri keldi. Shu sababli urushga hech kimning xohishi yo'q edi. Biroq qabilaning mudofaasi ham g'oyat zarur. Hech kim xavozinliklarga taslim bo'lib, marhamat, bizni nima qilsangiz ixtiyoringiz deya olmas edi. Urush uchun emas, mudofaa uchun bu jangga rozi bo'ldilar. Yilning 4 oyi, ketma-ket keladigan Zulqa'da, Zulhijja, Muharram va Rajab oylari hisoblanardi. Bu oylarda janjal to'polon bo'lmas, bosqinchilik qilinmas, mol-mulk talon-taroj etilmas, odam o'ldirilmas, yo'l to'silmas edi. Har kim bu oylar keldi deguncha xavf-xatardan uzoq bo'lish saodatiga erishar, xohlagan yeriga, bozorlarga borar, joniga qasd qilishlaridan yoki mol-mulki talon-taroj bo'lishidan xavfsiramas edi. Biroq bezorilik qilmasa turolmaydigan yoki qulay fursatni boy berishni istamagan kimsalar, masalan, boy karvonni tuzoqqa tushirishni istagan kuchli qabila shu oylarda niyatiga erishib olardi. Harom oylarda bunday falokatga duchor bo'lishlari mumkinligini sira ham o'ylamagan bechoralar, axir hozir harom oylari emasmi? Nega bosqin qilyapsizlar? Deya ajablanib qarasalar, bosqinchilar bu oyning haromligi boshqa oyga ko'chirildi deb shu maqsadlarini amalga oshiraverardilar. Shu yo'sin harom oyini ham o'zgartirib, xavfsirama yo'lga chiqqanlarni tuzoqqa tushirish tadbiri nasi deb atalardi. Ko'pgina begunoh kishilar shu tariqa qaroqchilarning yo'lida o'lib ketar, mollari talon-taroj etilardi. Umuman, ko'pchilikning bu oylarda bu oylarga nisbatan hurmati baland edi. Mabodo mazkur oylarda urush bo'lib qolsa, bunday urushlar Allohga qarshi ko'tarilgan isyon deb qaralgani uchun harbul fijor, ya'ni gunoh qilinadigan urush deb atalardi. Abu Tolib fijor urushi to'g'risida qarashlarini Hoshim o'g'illariga bildirdi. Harom oylari ichidamiz. Bu urushga qatnashishni to'g'ri deb bilmayman. Boshqa aka-ukalar ham shu fikrda edilar. Biroq bunday qaltis paytda faqat ko'ngilga qarabgina ish tutib bo'lmasdi. Qurayshga kelgan xavf-xatarni qayta qaytarishda ularning ishtiroki lozim ekanligi uqtirildi. Nihoyat Zubayr boshchiligida urushga qatnashdilar. Abu Tolib ham ora-sira yonida suyukli jiyani bilan kelib jangga ishtirok etardi. Ammo Muhammad bu urushda shaxsan qatnashmas, qarshi tomondan otilgan o'qlarni yig'ib amakilariga olib berar edi. Qachon Abu Tolib jiyani bilan jangda qatnashsa, o'sha kuni qurayshlarning qo'li baland bo'lardi. Ey qurt, qumursqayu qushlarga ham mehribon bo'lgan, hojilarga suv ulashgan buyuk zotning o'g'li, sen kelganing hamon bizning qo'limiz baland bo'ladi. Nima qilardi bizning yonimizdan ketmasang, derdilar. Buni Abu Tolibga bag'ishlardi, bog'lashardi. Uning yonidagi buyuklarning buyugi hurmatiga shunday bo'lgani xayollariga ham kelmasdi. Bunga Abu Tolib bunga javoban, sizlar zulmdan, haqsizlikdan, qarindoshlik iplaridan uzishdan voz kechinglar, shunda men ham sizlardan ayrilmayman, derdi. Arablar o'rtasidagi urushlar dastlab har ikki tomondan bittadan askarning chiqib yakkama-yakka olishuvi bilan boshlanardi. G'olib askar o'ldirilgan jangchining qurollari va ko'ylagini olib jang maydonidan chekinar, yoxud ikkinchi bir yigitni o'zi bilan olishuvga chaqirar edi. Jang ba'zan to quyosh qizdirguncha shu zaylda yakkama-yakka
olishuvlar holida davom etar. Ba'zan esa ikki kishi olishib bo'lgach hamma baravariga hujumga o'tar. Ikki tomonning askarlari aralash quralash bo'lib ketar edi. Kim kimga duch kelsa shu bilan urushar. Kun qattiq qizdira boshlagandan keyin jang to'xtar edi. Peshindan keyin yoki ertasi kun jang yana o'sha tarzda boshlanardi. Urushning so'nggi kuni, erta tongda boshlangan jang qaysi ayronliklarning foydasiga hal bo'layotgan, kinonalik va qurayshliklar mag'lubiyatga uchrayotgan, ko'p odamlar o'ldirilgan edi. Biroq peshindan keyin kinonaliklar jang qilish usulini o'zgartirdilar va qaysi ayronliklarni qilichdan o'tkaza boshladilar. Tengma-teng jang borar. Ikkala tomon ham bugun uzil kesil g'alabaga erishishni xohlar edi. Bu ketishda qaysi aylonaning kuni bitishi hech gap emasdi. Umidsizlarcha urushar edilar. Urva ham, Barros ham unutilgan, hamma o'z jonini saqlab qolish tashvishida edi. Ayni shunday qaltis daqiqalarda bahaybat tuyaga mingan yovqur bir kishi ikki tomonning o'rtasiga otilib chiqdi va bor ovozda "Ey mudor o'g'illari, ey mudor o'g'illari!" deb hayqira boshladi. Mudor kinona va havozinliklarning katta bobolari edi. Bu ikki qabila mudorda birlashardi. Haligi odam mudor o'g'illari der ekan, birdaniga har ikkala tomonga ham murojaat qilgan edi. Nihoyat jang to'xtadi. "Nima istaysan bizdan?" dedilar. "Sizlarni bu ishdan yaxshiroq, xayrliroq bir ishga da'vat etaman." "Xo'sh, nima ish ekan u?" "Sulhdir. Sizlarni sulh tuzishga chaqiraman." "Qanaqa sulh?" "Sizlardan o'lganlarning tovonini to'laymiz. Bizdan o'lganlarning qonini Xudo yo'liga bag'ishlaymiz." "Kim bo'yniga oladi bu ishni? Tovonni kim to'lay olar ekan?" Men to'layman. Kimsan sen? Qurayshlardan Utba ibn Robiya." Minnatdorlik tuyg'ulariga to'liq nigohlar Utbaga qadaldi. Qilichlar qinlariga solindi. Ikki tomon o'liklarni bitta bitta yig'ib ola boshladi. O'liklar sanab chiqilganda qaysi aylonliklardan 20 kishi jangda o'lgani ma'lum bo'ldi. Utba ibn Robiya va'dasini takrorladi. "Bu 20 kishining tovonini to'lash mas'uliyatini zimmamga olaman." Necha kunlardan beri davom etayotgan bu ketishda ikkala qabila ham qirilib ketishi ayon bo'lgan urush shu zaylda nihoyasiga yetdi. Bunday shartni bajarish oson emasdi. Berilishi va'da qilingan tovon odam boshiga 100 tuya hisobi bilan jami 2000 tuya demak edi. Bu bir ulkan boylik bo'lib, katta katta 20 suruv degani edi. Aqlga sig'maydigan bu ulkan tovonning qanday to'lanishi hammani qiziqtirardi. "Xo'sh, qanday qilib to'laysan?" "Garov sifatida sizlarga odamlarimizni beramiz. Tavonni to'lab bo'lganimiz hamona ularni qaytarib yuborasizlar." 40 kishilik bir guruh qaysi aylonaliklarga garovga topshirildi. Ular orasida Harb ibn Umayyaning o'g'li Abu Sufyon va Qurayshlarning aslzoda xonadoniga mansub Hakim ibn Hizom ham bo'lgan. 20 yoshga to'lgan buyuklar buyugi bo'lmish.